2020 yilda uyga to'pli pol qilish narxlari necha pul bo'lyapti va qanaqa katta qulayliklar bor? Siz tomonlama rasxod oshyaptimi yoki tushyaptimi? Shu tomonlama sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Nurlo akam, oldiga keldingmi? Oldingi videolar juda ko'p odamga ma'qul kelibdi. Kommentariyalarni ham o'qib chiqdik. Yana 3-4 ta savollar bor, shularni imkon qadar Usta akamizga berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli Usta aka. Assalomu alaykum. Hozir aka batta ikki etajli uy ekan-da. Ikki etajli. Hozir ikkinchi etajdamiz. Ikkinchi etajga qilindi. Xo'p, misol mana aka 1-2 bo'ladigan bo'lsa, bitta katta yo'l yetadimi o'zi? Hammasiga bitta katta yo'l yetadi. Katta yo'llarimiz 2 kilovatdan boshlab 60 kilovatgacha katta yo'l bor. 1 kilovati 10 kvadrat joyga yetadi. Xo'p, tepa yaxshi isib, past o'rtacharoq isib, yonsa past yaxshi isib, tepa o'rtacha isimaydimi? Masalan, masofasi uzoqligiga qarab. Yo'q, bu narsa ustalar o'zi biladi, bo'linadi bu kollektor orqali, nasos orqali katta yo'l sistema yig'iladi. Shuni hisobiga tepa past aytgan gradusda so'radi, his qo'ygan gradusda. Nasos orqali chiqadi. Xo'p, hozir batga ham to'kli pol, ham atapleniya bo'libdi. Ikkita nima bo'yicha qilingan. Keyin akkuratni olib chiqib, olib tushilibdi mana hamma narsalarni ko'rsanglar bo'ladi. Ishlar ham akkuratni chiqqan. Chekkalarigacha jichadan po'kaydan chiqarib qo'yibdi. Keyin bu demfer lenta, o'sha har doim stashkani ishib qaytishiga, devorda zak sho'ri chiqmasligiga, stashka o'tmasligiga. Xo'p, aka hozir birinchi uyda egalar sizni chaqirsa, qanday holatda chaqirsin tayyorligi? Bizga stashka qo'yib berishadi. Bu joy 2-chi etaj, pilta. Paltani ustiga stashka qo'yib tekizlab berishgan. Pilta tekiz bo'lmaydi. Shu holatida biz kelganmiz, tepli pollar to'qidik. Endi bizdan keyin boshqa brigada kelib stashka qo'yadi batki. Necha quyiladi aka? 5dan 8 gacha berilgan tepli polda. 8dan oshig'i oshiq, 5dan kami kam. O'rta holatda qo'yaveradi. 5dan 8 oraliqqa qo'yilaveradi. Xo'p, aka batta hozir asosiy taylarga nimalar solindi? Batta stashkani ustida Penaplex, Penaplex ustida gidroparavari, Penaplex zontida qatirdik. Gidroparavari o'zini skotch bilan skotchlangan bular. Palasali skotchdi. Maxsus, ha, o'zingiz. Skoba ham bitta firmaniki. Turbamiz Vattrpro, Metalplex. Bu haligi quyish jarayonida sinib netib qolmaydimi aka? Bu turbani ustidan mashina o'tkazib, proverka qilib ko'rganmiz. Ha, sinovlardan o'tgan. Klient so'rovi orqasidan bu turba bemalol ko'taradi. Faqat qirrali narsa bo'lmasa bo'ldi. Ha, demak, issiq sovuqqa chidaveradi. Bu qaynoq suv kelsa ham misol erimni etmaydi. Turbaga 95 gradus bergan garantiyani. Ha, bunga 60 gradusdan oshiq suv kelmaydi aslida. Xo'p, aka endi ishlar bo'ladigan bo'lsa, ko'proq necha kvadratga boraverasiz, keyin qatlarga xizmat ko'rsatasizlar. O'zimiz Farg'ona Marolonni kirgilikda qilib beramiz. Vodiy bo'yicha 50 kvadrat, 100 kvadratdan balandroq joylarga boramiz. Undan kamiga kelishamiz. Kelishgan bo'ldi. Narxlar biroz o'zgaradi. Xo'p, shu Farg'ona Marolon atroflariga necha pul qilib beryapmiz aka? Farg'ona Marolon atrofi 30 ming so'm naqa beryapmiz kvadratini. Xizmatini o'zi. Xizmati o'zi. Materiali o'sha 10 dollar qilingan, o'sha bo'yicha ketyapti. 100 mingdan 120 minggacha material. Materiallar uyda egasi olib beradimi yoki o'zi ham olib keladi? Uyda egasi o'zi olib keladi. Agar kelishsak, bitkizishga ham tayyor qilaveramiz. Ha, bitta obshiy hisobga. Obshiy stashkalari bilan hamma uni bitkizib ishlatishga tayyor qilaveramiz. Zo'r ekan, shu tomonlari yaxshi ekan. Xo'p, endi aka, mana shu xonamiz hozir nechiga necha? Shu xonamiz 6.5ga 5. 6.5ga 5. Xo'p, batta qanaqa isitadi aka, necha gradusgacha shu uyni ushlab berishi mumkin? Xona 25 gradusga yetganda уже bemalol futbolkada o'tiradigan holat bo'ladi. Buni 25 gradusga olib chiqish uchun ko'chadagi havo haroratiga qarab katta yo'lga gradus beriladi. Bu bitta isitib olinadi-yu, isigandan keyin o'chirib qo'yilsa bir tezda sovib qolmaydimi aka? U o'sha stashkan qalinligiga qarab, 5 quyilsa stashka 4 soat, 5 soatda uy isiydi, sovishi ham shunaqa. Agar 8 quyiladigan bo'lsa, 6 soat, 7 soatda isiydi, sovishi ham shunaqa bo'ladi. Ha, shunga qarab ketaveradi. Demak, afzalilar. Xo'p, aka, yangi uy qurayotgan akalarimiz uchun
qanaqa joylar tavsiya qilasiz? Misol pishiq ishdan ishlatishmi, shlaka blokmi, xom g'ishmi? Ko'proq ko'rsangiz, hozir pena blok ham, shlaka blokdan ham qilinyapti. O'shanga qaysi yaxshi effekt beradi? Hali qishda rasxod kamroq, uyda isishdi. Uyda rasxodini kam qilgani yo fasadni yo ichkarini izolyatsiya qilinsa, yozda konditsionerdan to'kdan, qishda gazdan ekanom bo'ladi. Isitish, sovutishga izolyatsiya bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bizga pena blokdan bo'lsa, radiator o'rnatganicha qiyinchilik bo'lyapti. Buni ham ilojini qilib qo'yyapmiz. Narsa qatirish qiyin bo'lyapti. Xo'p, o'zingiz qo'yib berdingizmi aka radiatorlarni ham birovlar? Xo'p, narxlari qanaqa chiqdi? Bu radiator paravoy deyiladi, 500 mingdan qilinyapti. Samoxotam deyishadi. Devorni ichiga kirgizib qilib beralyapti montajini. Bu nechtalik endi aka? Buni qo'rg'asi sanalgani yo'q. 17 talimi deb adashmasam. Xo'p, nechtadan boshlab nechtagacha bo'ladi? Bu qo'rg'a o'zi magazinda sotilishi 10 talik bo'ladi, pachkada. Buni qo'shilaveradi. 20 talik, 25 talik, 3 talik, nechta zarilasa shundan qilib bo'lib turib qo'ysa bo'ladi. Ha, demak joyda katta kichiklikdan kelib chiqib, qo'shib-qo'shib borilaveradi. Bittasi 1 kvadrat, 1,5 kvadratga yetadi isitishi devorda holatiga qara. Xo'p, mana do'stlar, bu tomonlarda ham ko'rsatsam ham bo'ladi, mana uji sentrandi bu tomonga qarab chiqib ketyapti mana. Bularni ham kiygizib qo'yilarganda, mana bala izolyatsiyada ketyapti. Hamma xona addenni. Bu xonalarda yoqib isitganingizda zal isipomasligi uchun addenni pochta tayida izolyatsiyada ketyapti. Ha, demak, misol har bitta uyda alohidadan yoqsa bo'lar ekan, kerakli joyida. Kerakli joyida issa bo'laverar ekan mana. Bu xonamizga ham qilib berishgan, juda ham chiroyli chiqdi mana. Akkuratni tekis har bitta ishni o'zini ustasi bo'lish kerak. Oralig masofasi qancha qilib beryapsiz aka? Bu joyga 20 sm qilinyapti. Oralig masofa ham radiator bor, ham devorni qalinligi qalin, 2 g'ish bo'lgan. Ha, demak. Shuni hisobi 20 sm ochib qilib berilyapti. O'shanga qarab ketaveradi. O'zi standart necha bo'ladi? 15 bo'ladi, 40 sm devorga. Birinchi etajiga. Xo'p, endi bu zalimizga ham endi bo'layaptikan. Bu zalimiz oxirgi bosqichiga keldi. Mana bu tomonda adashmasam detskiy xona bo'lsa kerak bu aka. Yo kattalarnikimi? Yo detskiy bu. Detskiy xonaga ham mana yosh bolalarga ham xavfsizlik tomonidan ancha zo'r ekanda aka. Misol bitta yoqib qo'yishadi, o'zlari qulashaveradi. Bolalardan xavotir olish hojati yo'q. Xavfsizlik, pechka bilan tutab ketdi yo gaz chiqib ketdi degan narsa bo'lmaydi. Gaz gazi degan narsa bo'lmaydi. Zo'r ekan, shu tomonlari yaxshi ekan mana. Keyin uy ham remont tomonlama ancha xizmat uzoqroq bo'ladi aka. Remont. Ha, deb remont qilib o'tirishmaydi. Zo'r ekan. Xo'p, bat nima deyiladi endi aka? Batimiz zal bo'lyapti, ikkinchi etajda. Bu uyda egasini o'zini xohishiga bog'liq. Bax, prixorja ayvonga chiqish. Zelenoy zona bo'ladi baqa. Ayvonda. Bu xona qanaqadir xona qilishadi o'zlariga moslab. Chiroyli chiqdi. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni beryapmiz. Xo'p, aka, bu odamga zararli yo'qmi kommentariyada orada yozib qolishadi. Teplik bo'ldi, ziyoni yo'q bu. Issiq suvda isiydi. Bu to'kmas, magnitni poliya qilmaydi. Ziyoni gradusni oshirib yuborishsa agar. Ha, kerakli gradusdan baland qilinsa, yuragida qo'liqtiradi deyishadi. Ziyoni shu. Shu tomonlari bor. Kerakli gradusda hech qanaqa ziyoni yo'q. Issiqlik oshib ketsa hech qaysi joyda o'tirib bo'lmaydi. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berdik. Ustiga aka hamma ma'lumotlar berdi, yo birata kamchilik bormi aytib qo'ying. Hammasi bo'ldi. Xo'p, mana do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Keyin eng asosiy bo'ladigan narsa, katyolda ham ustiga aka zo'r ustanovka qilsa keyin effekti yaxshi bo'ladi. Masalan, odam ancha katta rol o'ynaydi katyol. Katyoldan teplipolga kelayotgan gradus 60 gradus kelsa, keyin teplipolni isitadi. Katyolda har qancha yoqsangiz 60 gradusga bormasa suvi, u katyolda aybi bo'ladi. Ha, demak, o'shalarga ham e'tibor berish kerak. Teplipoldan bo'lmaydi. Teplipolga 60 keladigan bo'lsa, teplipolda muammo bo'lmaydi. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Kommentariyalar qoldiraverasizlar. Nomerlar qoldiramiz. Imkon qadar 8dan 8 gacha, imkon qadar kunduzda telefon qilsalaring, ustakamiz chiroyli qilib kelishib olsalaring qilib beradilar.